بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين تورتيوس حديث عن ابي هريره رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم او ليله فاذا هو بابي بكر وعمر رضي الله عنهما فقال ما اخرجكما من بيوتكما هذه الساعه قال الجوع يا رسول الله قال وانا والذي نفسي بيده لاخرجني الذي اخرجكما قوما فقام معه فأتى رجلا من الأنصار فإذا هو ليس في بيته فلما رأته المرأة قالت مرحبا وأهلا فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم أين فلان؟ قالت ذهب يستعذب لنا الماء إذا جاء الأنصاري إذ جاء الأنصاري فنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبيه ثم قال الحمد لله ما أحد اليوم أكرم أذيافا مني فانطلق فجاءهم بإذق فيه بصر وتمر ورتب فقال كلوا وأخذ المدية فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إياك والحلوبة فذابها لهم فأكلوا من الشاة ومن ذلك العذق وشربوا فلما شبعوا ورووا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابي بكر وعمر رضي الله عنهما والذي نفسي بيده لتسالن عن هذا النعيم يوم القيامه اخرجكم من بيوتكم الجوع ثم لم ترجعوا حتى اصابكم هذا النعيم رواه مسلم. ابو هريره رضي الله عنه دان روايه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم بركون ياكي كيكيتاسة tashqariga chiqdilar chiqsalar abu bakr va umar roziyallohu anhumolar turibdi u zot aytdilar sizlarni uylaringizdan bu soatda nima chiqardi ikkovlari ochlik chiqardi yo allohning rasuli deyishdi shunda u zot mani ham jonim qo'lida bo'lgan zot bilan qasamki albatta sizlarni chiqargan narsa chiqardi turinglar o'rninglardan dedilar ya'ni mani ham ochlik ko'chaga chiqardi qornim ochib olmasdan tashqariga chiqsam sizlar turibsizlar so'rasam qorninglar ochgandan chiqqan ekansizlar man ham shunga chiqdim allohga qasam bo'lsin dedilarda de, turinglar o'rninglardan dedilar ikkovlari u zot bilan birga turdilar u zot ansoriylardan bir gə, kishinikiga bordilar qarasalar haligi ansoriy uyida yo'q ekan ayol rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rgan chog'ida xush kelibsizlar safo kelibsizlar dedi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam u ayolga falonchi qani dedilar ayol bizga bir ichkulik chuchuk suv olib kelgani ketdi dedi shunda ansoriy kelib qoldi rasululloh sollallohu alayhi vasallam va u zotning ikki sohibiga nazar soldida allohga hamdi bo'lsin bugungi kunda mandan ko'ra karamlik mehmoni bor odam yo'q dunyoda dedi ho'p va borib ularni huzuriga bir xurmoni shoxini keltirdi xurmoni shoxida de, demak ho'l mevasi ham bor edi qurib qolgani ham bor edi bujmagani ham bor edi turli holatdagi mevalar edi ho'p oldilariga qo'yib yenglar dedi va pichoqni olib o'zi yana yurib keta boshladi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishiga hargiz sog'in hayvonni so'ymagin dedilar sahobiy o'zini bir hayvoni bor edi so'ydi haligi qo'yni go'shtini yedilar haligi mevalik shingirdan xurmodan yedilar suv ichimlik ichdilar qornlari to'yib chanqoqlari qonganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu bakr va umar roziyallohu anhu ularga qarab mani jonim qo'lida bo'lgan zot bilan qasamki albatta va albatta qiyomat kuni ushbu ne'matdan so'ralasizlar sizlarni uyingizdan ochlik chiqargan edi endi mana shu ne'matni yeganinglardan keyin uyga qaytadigan um bo'ldinglar dedilar imomi muslim rivoyat qilgan ekanlar ho'p mana shu hadisi sharifdagi nomlari zikr qilinmagan rasuli akram alayhissalotu vassalomning uyida mehmon qilgan sahobiyni nomini hadis ulamolari izlab topgan ekanlar u kishini nomlari abul haysam ibn tehyon roziyallohu anhu ekan ho'p ana o'sha kishini demak mehmoni bo'lib e, qoninlari to'yib o'zlari sirob bo'lgan hollari ekan rasuli akram alayhisalotu vasalomni robbil alamini eng afzal bandasi bo'lsa ham sahobalarni eng yaxshilaridan ikkitasi ya'ni ular avval turadiganlar abu bakr umarlar ham roziyallohu anhu ba'zi vaqtlarda och qolib yeguliklari yo'q nima qilishigini bilmasdan ko'chaga chiqib o'tirgan holatlari bo'lgan ekan ana shu ochlik ularni tashqaridan biror narsa izlab yeg'ulik narsa topishga majbur qilgan ekan ana rasuli akram alayhissalotu vassalom sahobalardan bir ansoriy sahobani uylariga borib ularni bergan xurmolaridan so'ygan hayvonini go'shtidan yeb qorin to'yg'azibdilar shu bilan birga qorin to'ygandan keyin qayg'u ketdi bo'lib qolmasdan uni shukrini keltirish kerak ekanligi qiyomat kunida banda bu dunyoda o'ziga yetgan kattayu kichik har bir ne'matdan so'ralishligi borligi uni javobini berishi kerakligini yodidan chiqarmaslik kerak ekan shuning uchun ne'mat yetganda uni faqat to'g'ri halol pok yo'lga sarflash haromdan hazar qilish nohaqlikdan chetda bo'lish bandani burchi bo'lar ekan to'rt yuz to'qson sakkizinchi hadis قتبنا عتبة بن غزوان غزوانا وكان أميرا على البصرة فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فإن الدنيا قد آذنت بسرم وولت حذاء ولم يبق منها إلا صبابة كسبابة الإناء يتصابها صاحبها وإنكم منتقلون منها إلى دار لا زوال لها فانتقلوا بخير ما بحضرتكم فإنه قد ذكر لنا أن الحجر يلقى من سفير جهنم فيهوى فيها سبعين عاما لا يدرك لها قعرا والله لتملأن أفعجبتم؟ ولقد ذكر لنا ان ما بين مصراعين من مصاريع الجنه مسيره اربعين عاما ولياتين عليه يوم وهو كضيّض من الزحام ولقد رايتني سابع سبعه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام الا ورق الشجر حتى قرحت اشداقنا والتقطت برده فشققتها بيني وبين سعد بن مالك فاتزرت بنصفها واتزل سعد بنصفها فما اصبح اليوم منا احد الا اصبح اميرا على مصر من الامصار واني اعوذ بالله ان اكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا رواه مسلم ف... qolid ibn umayr Adavi radhiyallohu anhu aytadilar bizga utba ibn g'azvon xutba qilib ma'ruza qildi u basraning amiri edi Xutbasida u avval allohga hamd va sano aytdi so'ngra so'zlab amma bad dedi yana aytdiki albatta dunyo albatta dunyo hop albatta dunyo o'zining o'zining foniyligi bilan keldi bu dunyo foniy dunyodir boqiy qolmaydigan narsadir va ketganda juda ham tez ketdi dunyodan hech narsa qolmadi ketganda agar mabodo qoladigan bo'lsa ham ozgina narsa qoldi xolos ya'niki suvni quyib quyiyuorgandan keyin egasi paqirni to'kkandan keyin to'kib bo'lgandan keyin qoladigan ozgina tomchiga o'xshagan yuq qoldi xolos boshqa hammasi ketdi albatta sizlar ham bu dunyodan boshqa bir hovliga ko'chib o'tasizlar ana oxirat hovlisi tugamaydigan joy bo'ladi u boqiy foniy emas bas shunday ekan siz o'sha dunyoga o'z huzuringizdagi yaxshiliklar bilan ko'chib o'ting chunki batahqiq bizga zikr qilinganki agar bir toshni olib jahannamni qirg'og'idan tashlansa yetmish yil qulab boraveradi hali jahannamni qariga yetmaydi toshn tash yetmish yil a tushaveradi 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 yetmish yil tushsa ham jahannamni oxiriga yetib taqillab bir yerga to'xtab qolmaydi shu darajada jahannam chuqur allohga qasamki ana shunday chuqur bo'lsa ham jahannam to'ladi to'ladi ha mani gapimdan ajablanyapsizlarmi ha yana aytaman batahqiq albatta bizga zikr qilindiki ana o'sha şey demak jahannamning eshigini ikki kesakisi ikki tarafdagi turadigan kesaklari orasini o'lchaydigan bo'lsangiz qirq yillik masofa yo' yo'lovchini qirq yil yurgan masofasida masofa bo'ladi eshigi shuncha katta ho'p lekin shunday bo'lsa ham bir kuni kelib qiyomat bo'lganda odamlar haligi keng eshikdan sig'may qoladi kirgizayotganda tiqilinch bo'lib qoladi tiqilinch bo'lib qoladi albatta batahqiq man rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan yetti kishini biri bo'lib birga bo'lganman yettita edik biz shunda bizni yegani hech narsamiz qolmasdan daraxtni bargini yeganmiz shunda mana u lablarimiz tilinib ketgan tilinib ketgan o'sha kunlarda man bir chopon yopilib yuradigan yopinchiq ridoga o'xshagan narsani topib olib o'rtasidan yirtib bo'lib ikkiga bo'lganman bir bo'lagini o'zimni avratimni to'sadigan izor qilganman ikkinchi bo'lagini ibn molikka e berganman u ham o'zini avratini o'sha bilan to'sib olgan boshqa kiyim ham yo'q edi dedilar bugun esa bizdan biror kishi qolmasdan yo bir shaharlardan bir shaharga amir bo'ldi yoki yana boshqa bir mansablarga erishdi albatta man alloh subhanah va taolodan o'zimga o'zim uzun ulug' bo'lib ko'rinishdan panoh tilayman o'zimga katta ko'rinib ollohni huzurida kichik ko'rinishimni manga keragi yo'q dedilar buni imomi muslim rivoyat qilgan ekanlar demak rasuli akrom alayhissalotu vassalom davrlarida sahobai ikromlarni hayotlarida ushbu rivoyatda keltirilgan kabi juda mashaqqatli kunlar bo'lgan ekan och qolib daraxtni balgini yeyishga kiyimsiz qolib bir choponni bo'lib ikki kishi avratini tusadigan izor qilishgacha borib yetishgan ekan rasuli akram alayhisalotu vassalom shu bilan birga u sahobalariga dunyoni baqosiz ekanligi dunyodan hech foyda yo'qligi inson oxiratini o'ylash kerakligi o'shaning uchun yaxshiliklarni ko'p qilishi lozimligi kabi narsalarni doimo uqtirib kelgan ekanlar 449 <سؤال> حديث عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال أخرجت لنا عائشة رضي الله عنها كساء وإزارا غليظا قالت قُبِذ رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذين متفق عليه أبو موسى الأشعري رضي الله عنه دان روايات قرنة ده أكشه كي oisha roziyallohu anha bizga qo'pol qalin dag'al bir yopinchiq bilan izor olib chiqib ko'rsatdilarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam qabs qilganlarida shu ikkovini ichida edilar dedilar ya'ni rasuli akram alayhialou vassallom aloga intiqol qilganlarida bu dunyoni tark qilganlaridagi holati ham ana ikkita dag'al parcha kiyimdan iborat kiyimni kiyib yurgan ekanlar ipakmidi kimhobmidi yoki juda muloyim narsalarni kiyishlari bo'lmagan ekan besh yuzinchi hadis va vaansad ibn abi vaqo roziyallohu anhu kal. إني لأول العرب رمى بسهم في سبيل الله ولقد كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام إلا ورق الحبلة وهذا السمر حتى إذا كان أحدنا لا يضع كما تضع الشاة ما له خلط متفق عليه. هوب. Ibn abi vaqqos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi aytadilarki albatta men ollohning yo'lida kamon o'qini otgan birinchi arabman ya'ni o'zlarini ulug'liklarini aytyaptilar hatto rasululloh bilan yurgan vaqtlarini aytib eslab aytyaptilarki shunday holatlarda bo'lar edikki bizni tezagimiz tezagimiz qo'yni tezagidaqa bo'lib hech narsa aralashmasdan tushar edi ya'niki bir xil narsani yeg'avergandan ichlari qatib qolib boshqa bir demak o'sha chiqindi chiqish holati ham yo'q bo'lib qolar ekanda ocharchilik yegani narsa yo'q yuravergan yesa haligi avvalgi rivoyatda aytilgandek nima daraxtni barkini yegan boshqa bo'lgan mana shunday holga tushib qolgan hop besh yuz birinchi hadis an abi hurayrata roziyallohu anhu qol qala rasululloh sollallohu alayhi vasallam اللهم اجعل رزق قوتا متفق عليه ho'p abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar ollohim oli muhammadni rizqini quvt qilgin qut degani uchma uch yetadigan maishat degani Yani, ana mana shuni rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari allohdan so'rab duo qilgan ekanlar ortiqchasini kerak bo'lmaganligidan mana shu narsani aytganlar mana shu demak holatlardan siz bilan biz u zotning ummatlari ibrat olishimiz kerak oxiratni o'ylash kerak bu dunyoni hoyi havasi zebi ziynati ortiqcha demak maishatga berilish holatlaridan ehtiyot bo'lishimiz kerak va bularni hammasidan qiyomat kunida so'ralishimiz borligini unutmasligimiz lozim alloh subhanahu va taolo barchalarimizni shu eshitilgan hadis shariflarga amal qilib borishimizni nasib qilsin